Salom do'stlar, sizlar bilan Rock. Hozir biza Kiki bilan kichkina bo'lish yasmachog'ini o'ynaymiz. Bunday qilasiz. Buni burchni yo'q qo'yamiz, do'stlar. Do'stlar, biz chetga qochishimiz kerak. Qochishmas. Senda pistolet bormikan? Yo'q. Voy, seni otaman. Nima aytyapsan? Senda pistolet yo'q bo'lsa, seni otishing kerak. Yoningdagi knopkani ko'rolmading? Ana shu seni kichkina qiladi. Voy, ertaroq aytmaysanmi? Sen yashirmagan ekansan, endi kelgan ekansan. Давай, do'stlar, mana shunaqa o'yin bu. Qo'ydi. Ot, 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 indirmaymi nima balo? Ot, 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 tezroq, ot, tezroq, ot. O'zim ot. Bizlar tomondan yutgan. Bizlar tomondan yutgan. Muncha молодец man men, do'stlar. Молодец man. Kiki, qaraysan. Kiki, yur, birga otamiz. Qizillar bizda, qizillar. Qizillardan ikka bo'lmaydi. Qizillar kichkina ukacha bo'ladi, kichkina. Kichkina bolacha bo'ladi. Bola ham emas, do'stlar, kichkina bo'lib qolgan bo'ladi. Ana shu men bo'lishim mumkin. Kiki, men senga ko'rsatmasdan o'ynayapman. Uni sababini aytaymi? Bugun ikkovimizga alohida tushib qolishi ham mumkin. Hamma bir-biriga otib o'ynaydigan bo'lib qoldi. 1 minut vaqtimiz qoldi tepada. Ko'taril! Ko'taril! 1 minut. Kimdir orqasidan qo'yyapmiz. Nega kimdir kichkina jicha qochib. Jijini ot, jijini ot, jijini ot. E, jiji. Nimaga jijini otyapsizlar? Begunoh jijini. Uni o'ldirish kerak. Yo'qotib. Seni qarindoshing ekan, Kiki. Senlar aşağıda mehmonlar. 30 soniya vaqtimiz qoldi, Kiki. O'ldirish kerak. Do'stlar. Qani o'zi Kikini o'zi qani? Orqada bitta yo'q. Bu 10 soniya vaqtimiz qoldi, Kiki. O'laman. Avtomatni tepaga otamiz, Kiki, 3 soniyada. Tepaga otaveraman. Давай. 3, 2, 1, ketdik o'yinga. Sen bilan odam. Kim? Men bilan men ham yutibman, do'stlar. Otishmalardan to'xtanglar. Mana bu insonga qo'shilaman men. Kiki, seni ko'p odam taniydi bu yerda. Nimaga aytaymi? Sababi unaqasan sen. Men kecha sen skiningda o'ynab turdim. Keyin sen bilan ko'p odamni o'rtaq qilib qo'ydim. Men yashinadigan ekanman. Senchi? Aytma. Ha, yashinadigansan. Ha? Ben qo'shdim. 10 soniya vaqtim qoldi. Давай, личка mga yoz. Qayerga kirsam? O, rahmat, endi zo'r joyda qo'yding menga. Sen o'ldirgan. Kikimisan? Kiki topildi. Bunchalik yo'llarmisan, Kiki? Kiki meni topolmaydi deb o'ylayman, do'stlar. Kommentga yozib qo'yinglar, kim zo'r o'ynayapti, kim zo'r o'ynamayapti. Lekin zo'r narsa bu. Lekin bo'lmayapti-da. O'ynash kerak. Yo'q, aytmayman. U ikkita harfli xolosda. Bitta o'zim ko'rsataman. Yo'q, Kiki, sen ham yashinadiganmisan? Uyga kir. Yo'q, uyga yo'q. Kichkina bo'lib Kiki yashinib bor. Olovni orqasida bo'laman. Kelding. Qaraysan, Kiki. Anachi. Ha, nima? Anachi. Kiki, yaxshisan, молодец san. Biz ularni hali beri ko'rganimiz yo'q. Qarasang, Kiki, Olog'ida orqasiga. Молодец. Yosh kelami, kelami? Maza qilib, men ham yashim o'lay, bitta ko'rmas ekan, muncha buncha insonga. Qani, senchi? Tiqilib, tiqilmasa bo'lmaydi-da, bu yerga umuman ko'rinmas ekanda. Aytgancha, men uydan tashqarini ko'ralyapman. Masalan, muncha zo'r o'yin bu. 30 soniya vaqtlar qoldi, demak, biz yutamiz, bolalar. Ey, bu video bolalar uchun chiqarilgan yoki bolalar uchun chiqarilmagan, lekin bittasiga bo'ldi. Ye, hamma yashinsin, bitta inson kelyapti. Kaltakxo'r inson keldi. Lekin bu kaltakxo'r inson bizga tega olmaydi. Chiqim. Kirdim. Olib. Ey, chiqaversin, senga nima? Hozir ham inson kirib ketdi-yu. Tiqilyap turuvdim halidan beri. Ha, bir soniya vaqtimiz qoldi, chiqib. Ve bu safar yo'q. Mening o'rtoqlarim. Men kecha o'ynaganimdagi mana bolalar. Mashit, mashit. O'zbeklar doimligingga tupurib qo'yibman bor. O'z yashit o'ynayman. Yo'q. Kim ko'p ovoz yig'sa, shu o'ynaymiz, o'g'ri. Ye, o'zim yerga tashlayveraman. What the hell? Men legenda. Bitta o'yinga ketib qoldim. Libo xohlagan joyimda yasham deyapti. Senchi? Ha, senammi, Kiki? Yur, mana u kiyimlar xonada yashayman. Ketishdi o'yindan. Ikkitasi chiqib ketdi deyapti. I, mana ucha. Mana zo'r. O'zbeklar, o'zbeklar doim zo'r bo'lgan. O'zbeklar, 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 o'zbeklar. O'zbeklar, o'zbeklar, uchta yo'q, o'zbeklar, o'zbeklar. Yo'qmaqa, garang. Давай. 20 soniya. Aytgancha men bitta sirli joylar bor. Tualeti bor. Tualet sirli joy bor. Sirli bor. Oh, mana. Kichkina bo'lishimiz kerak. Vaqtimiz qolmaydi. Hech kim yo'q. Ko'ramiz. Kiki, buni shkafni teskarisiga kirib ol. Ular ko'rib o'tishmaydi. Kim buralab tursam baraka topar. Lekin biz uni o'zini ko'ryapmiz. O'tiribdi. O'tiribdi ekan. Kiki, o'tiribdi ekan. Ne turdi? O'tiribdi ekan. O'tiribdi ekan. Do'stlar. Ko'rgan bo'lsanglar, tomosha qilasizlar uchun o'tiribdi ekan. Lekin biz fotolarni. Bitta inson bo'ladi-ya, men kecha o'ynaganimda bitta inson bo'ldi, men o'zimni o'yinga birinchi kirgan o'yladim. Kikidan topib Kikidan qochigan inson hamma topmaydi. Men sababi men topolmaydi eshikni orqasidan. Aytgancha, lekin uni ko'rib olyapti. Dum tezdir. Ketdik. Yuribdimi bu? Kiki nima bo'lyapti? Otyapti. O'tiribmi? Nima? Kelgani yo'q, Kiki. O'tirib otyapti ekan. Menimcha turolmayapti. Bir bittasi bo'ldi, bittasi bo'ldi, bittasi bo'ldi. Bittasi qo'shildi o'zbeklar. O'zbeklar yashinib turmayapti. O'zbeklar yashinib turishi kerak. Ko'rrog'i bo'lsa ekan. Shunga bola bo'lmadi. Meni ham. Lekin meni vaqtim oz qoldi. Sen ham mana shu yerdamisan, Kiki? Aha. Muncha молодец mi? Lekin bizni to'plamashni tugatish ehtimollari kam. Men yutdimmi? Yo'q, Kiki. Basing, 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 basing. Bakayım, yo'q, o'ynaganmiz edi narsa. Yo'q, o'ynamabdi. Lekin men hammasini o'ynab chiqdim. Albatta, o'yinlardan biriga topiladi. Yetarli vaqtim qoldi. Kimni? Dema. Sen yaxshilasang, keyin seni orqangdan hamma keladi. Yaxshi ekan. Keyin mana yerda men yashagan joylar bilaman. Kiki, senchi yashagan joymisan? Aytaver. Men zo'r joy topdim, lekin esa men ularni onasiga sig'mas ekanman. Shuning uchun uylarni. Ular ko'r, Kiki. Sen ko'r. Ko'zing yo'q zaten. Mening yonimdan bitta kimnidir otib ketyapti. Kiki, ular xuddi ko'rmaydi. Uni tagidan bitta odam bormi? Salomlashib qo'y unda. O'zbek, qalaysan? Ketdi. Ketgani yo'q. Do'stlar, to'ydirib. Qayoqqa ketyapsan, Kiki? Ketyapsan? Anqayib turibman deyapman. Sen meni chaqirding-ku. Men yarim kirdim. Давай. Endi aqlga o'lasan. Endi o'zingdan ko'r. Endi o'zingdan ko'r, Kiki sen.